Ramazon oyu için sof savdoda juda ham katta skidka. Endi skidka nimaga degan insonlar uchun hozir tushuntirib o'taman. Minoxidil mahsulotlari 5, 10, 15, 16% gacha bor, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Semirtirish uchun samyuvanlar va jenshin mahsulotlarigacha bor, bemalol murojaat qilishingiz mumkin, tabiiy mahsulotlar. Meda qurtidan 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, Bendax mahsulotlari Misrda ishlab chiqilgan, rezultat juda ham zo'r bo'lyapti. Bir kursini olib xarid qilasiz, 40 kunda meda qurtini 100% to'kib beradi. Prostatadan, pochka shamollashlardan xalos bo'lmoqchi bo'lgan insonlar uchun Arabiski Med kompaniyasi ishlab chiqilgan, rezultat buni ham zo'r bo'lyapti. Alhadiya mahsulotlari Qozog'istonniki, rezultati chotki, original Alhadiya. Omega mahsulotlari bor, rezultati juda ham zo'r ko'zga. Ozdirish mahsulotlari, ozdirish 7 kg'dan 25 kg'gacha ozdirib beradi. Sport pitaniyalari, protein, gener, aminokislotalar, bularning barchasi skidkaga tushgan. Dostavkalarimiz bezplatli. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridagi do'konlarimizga tashrif buyuring, skidkalarimizga ega bo'ling va addushi podarkamizga ega bo'ling. Salomat bo'ling. Akalar, Gentra so'raganlarga sizlarga Gentra ko'rsatyapman. Ko'ringlar, 2014. Ukam polni shumka deyapti. Toza aka bu? Kraskalari toza akalar. Yurgani qancha buni aka? 199 000 yurgan ekan. Bir kam 200 000 ekan jigarlar. Ko'raverasizlar. Qayerda mashinasi aka bu? Izboskan paytida mashinasi aka. Izboskan paytda o'zlarida dokument bitiradi do'stlar. Xodimning mashinasi aka. Xodimning mashinasi jigarlar. Ana sizlarga choklari, temir metan, o'ng tomondan ko'rinishlari, holatlari, pollari. Xodim nima oldi keyin aka buni sot? Yangi Cobalt oldi. Eh, qani. Demak, Cobalt legenda ekan-da, Gentra nisbatan. Aka, motorlari bitgan. Qani, eshitiringchi. Ana do'stlarim, motorlarimiz ko'rinishi, holati. Siz o'zingiz mana qilib chista qildingizmi yo u o'zi shunaqa minatgan? Chista minardi. Qaladasiz lekin. Ana do'stlar, muqaddas Ramazon oyi uchun tayyorlangan ajoyib sovg'alarimiz o'z egalariga yetkazib berish harakatini boshladik. Musofir farzandlaringizdan otajon, onajon deb Qashqadaryodan bir klientimiz buyurtma berdi. Qur'on kitoblari ham arabcha, ham o'zbekchaga tarjima qilingan. Ramazon oyida ro'zasini ochish uchun obi zamzam suvlari, mushk ambarlari, asosiysi pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ramazon munosabati bilan o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilishni xohlasangiz bizga murojaat qiling. Inshaalloh uy manzilingizgacha bepul yetkazib berish xizmatini taklif qilamiz. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib, o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Ko'rib turibsizlar, holatlar ko'rinishar. Jigarlar xodim mingan, chumkalari qilingan, kraskasini toza dedingiz. Top-toza. 2014 bu 2-chi payisami, 1-mi? 1-chi payisi. Konsenyeri bor? Konsenyeri bor. Konsenyeri bor, abezlari bor. Pulini nechi pul deyapsiz aka buni? 8700 ozgina kami bor. Bozor zinatiga tushib berdi. 8700 do'stlar, ozgina kami bor ekan. Variantga. Yo'q, variantga bera olmaymiz aka. Iloji boricha naqd pul bo'lsa zo'r bo'ladi. Rasa bo'lmasa devor mashinasiga barter qilamiz, toza bo'lsa. Bozor qancha qilyapti? 8250 dollar pul berishyapti. 8250 dollar do'stlar pul beryapti. Telefon nomeringiz aka? 94lik. 562 41 41. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Tinch bo'ling aka. Mana shu tomonni ham bitta aka so'ragan. Monegas qani ekan? Bu ham sizdanmi? Egallab olibsiz-da bozorni. Nechi buni yili? Kraska qanaqa? Kapotni 2014 kapot kriloni do'stlar betida bor. Yurgani qancha aka buni? 380 ming yurgan. 380 ming yurgan do'stlar, tonirovkalar orqa tomonga qilingan. Salonlarimiz, ko'rinishlari, linoleum poli, chexol, bar, torpeda, ichki salon, patolog qismlar. Stoykalarini ham do'stlar ko'rib turibsiz va bu tomondan ham holatlar. Gap so'z yo'q. Xo'p aka. Motor, xadavoy, korobka. Go'zal holatda. Qanichi? Mana jigarlar ko'rishlari mumkin. Choklari orqa tomon va bu tomondan ko'rinishlari holatlari. Murojaat qilasizlar do'stlar. Telefon qilib kelishilgan holatda ukam olib ketamiz demoqda. Oldini ham ochib berasizmi? Nechi buni pul aka? 8,5 ming do'stlar kami bor. Variantga, barterga. Barter aka qilaveramiz xolos. Bankchi. Bank ham qilaveramiz. Bank ham qilaveramiz. Buni bozor qancha qilyapti?
Soragan yo'q. Nomeringiz hozirga aka. Xolasizlar do'stlar bunga, xolasizlar bunga telefon qilasizlar, mashinani kelib o'zida gaplashaverasizlar, muammosi yo'q. Tinch bo'ling aka. Telefon qilinglar, chotki qilib beradi akalar, xudo xolasi. O'zimiz akaxonlar do'stlar, biz akalar davom etamiz. Tak, bundan oldingi videolarimda Nexia 1, Nexia 2 lar ko'rsatdim aka. Sparklarni qo'yganman, endi Cobalt, Lacetti, Gentra'larni ko'rsataman. Qorasidan mana sizlarga bu bu Gentra mı ya qilingan aka? Gentra. Necha yil? 15. 15. Kraskasi qanaqa? Orqa kirilo 10 tomonda shopirdan hisoblaganda do'stlar, kraskasi bor ekan. Xo'p, avtomashina motorlari propan ekan-a, gazi. Yurgani qancha buni? 255. 255 ming yurgan. Bu 2 mi 1 mi? 1 yevro. 1 yevro. Konditsioner bor. ABS-chi. ABS bor do'stlar. 1 yevro. Salonlarni ko'ringlar-da bitta AquaPrint derevyanni qilib qo'ygan ekan, chotki turadi-ku, nomi? Kojin yapishibga chexol, bar, rullari ham mana do'stlar ko'rayotgan bo'lsangizlar, holatlari, kataloglari. Gentra so'raganlarga do'stlar, xudo xolasa, Gentra'ni ham narxlari bundan buyoqqa tushaveradi, sababi o'zlar bilasizlar, restyling varianti chiqyapti Gentra'ni ham, Cobalt'ni ham, Gentra'ni ham restyling variantlari chiqyapti. Orqa tomonlari ukam deganlarga mana sizlarga orqa tomonlar. Propan gazli hidi chiqmayaptimi aka? Chiqmaydi-da. Necha pul bu aka? 9200 dan o'tib beramiz. Variant qachi? Bank qilib beramiz. Bozor qancha qilyapti? 9200. Yuragini olaman. 8 yarim atrofda berasiz ekanda? Yo'q, teparoq. Teparoqmi? Nomeringiz? 91. 171 1020. Bo'ldi aka. Do'stlar, mana sizlarga barter yo'llari ham bor ekan. GM mashinasiga so'raganlarga. Bo'ldi, GM mashinasiga yilini farqi yo'qmi? Telefon qilib aloqaga chiqib ketaverasan, like bosib bo'lishingizdan chiqmasin. Shu orada do'stlar, dollar kursini aytib o'tib ketasizlarga. 1 million 238 mingdan oxirgi marta almashtirganman dollarni. Sotib olsanglar 1 million 253 ming so'mdan do'stlar sotilmoqda. Eng oxirgi paytda so'raganimda. Bemor, yana nimani narx kerak bo'lsa aytaverasizlar do'stlar. Kartoshka urug'lari narxi 3 ming so'mdan turibdi jigarlar. Go'sht narxi 90 ming so'm, 70 ming so'm. Haligi nima dedi? Tilli go'shtlarni o'rtoq 100 ming so'mdan sotilyapti. Hoji aka qandaysiz? Salomat yuribsizmi? Rahmat. Qaysi birini qo'yib beray? Mana qo'ying. Necha buni yili? 14. Kraskasi qanaqa? Orqa qanotda pitni. Yurganichi? Yurgani 294. Yurgani 294 ming do'stlarim, 14. ABS tormozlari bor, konditsioneri bor ham? Pozitsiyasi 2, demak luks do'stlar. 4 ta baloni yangi ekan. Salonlarimizni ko'ringlar holatini. Patologlari tangrovka ruxsat qilingan. Mana holatlari. Qancha narxi? Amerikalarda dilov qilar. 8800. Variant qachon berasizlar? 3-4 oyga beraveramiz, 1-2 ming yetmay qolsa. 3 oyga, 4 oyga 1-2 ming yetmay qolsa beraveramiz akan agar. Bozor qancha qildi, demak? 83 ko'l. Nomeringiz? 91 li 477 4006. Bozoringiz bersin. Yili necha buni? 14. Puli qanaqa buni? 8200. Yurganichi? 291 ming yurgan, 8200 kam bor. Kraska qayerda? Orqa eshik, orqa qanot, orqa kapot yangi qo'yilgan. Orqa eshik, orqa qanot, orqa kapot. Uchalasi ham yangi qo'yilganmi? Yo'q, kapot. Kapot o'zi yangi qo'yilgan, qolgan joyi kraskasi o'ziniki, do'stlar. Detal o'ziniki. Buni ham chiroyli qilib berasiz, kelishtirib. Aha, bu ham mana shunaqa. Bilaveradi. Nomeringizni aytdingizmi? 91 477 406. Xolasiz buni olinglar do'stlar, xolasiz. O, narigini ko'rsatdim, uni olib ketaverasizlar. Bosaverasizlar, metan gazlari bor ekan. Sog' bo'linglar. Cruzdan so'ragan jigarlarga. Bilasizlar, bu Qo'qonda, Farg'ona juda ko'p chiqadi bu mashina, lekin Andijonda kam bular. Bilmadim, Andijonlar uncha minmaydimi yoki da suymaydimi. Sergelida pastda ko'rmadim do'stlar, lekin mana Andijonga ham bitta chiqib qopti akamiz. Yili necha aka buni? 2009. Kraskasi qayerda? Toza petnosi bor. Yurganichi yurgan. 235 ming. 235 ming do'stlar. Bu 1.6 avion bo'ladi? Ha, 1.6. 1.6. Paysasi necha aka? 6 mi bu yer? 6. O'zi O'zbekistonda faqat 6si bor shekilli, ha? 5lari ham bor. 5lari ham bor. Bu oxirgi paysasi atpis etganlargacha bor, svetlari o'zi yonadi. Ha. Dvornikning avtomatik yomg'ir yog'sa ishlaydi. Mana, dvornik avtomatik ishlaydi yomg'ir yog'sa. Ligrupka ham qiladi, yomg'ir tezlasa tezlaydi. Oho.
Ana dostlar 2009 ma'lumot o'rnida mashinani shuncha nimasi bor dedi-ku. Climate control. Akalar. Sizda nimasi yo'q ekan cruise control? Qo'ysa ishlaveradi. Eshiklarimiz do'stlar kojin nafshibka, sidinglarimiz ham ko'ryapsizlar. Kojin, avtomat, bar, xullas, patolog ko'ryapsizlar akalar. 6-chi baysasini ko'p siyomga qilganman-da, shuning uchun faqat 6 bormi-kin deb so'radim akalar. Tonirovkalar ham tamom qilingan. Start stoplari zavodskoy deyapti, ichlarini ko'ringlar holatini. Balonlarimiz ana do'stlar, sizlarga holatlari. Bu 17 mi? 17 da 215 ga 55 archa balon qo'yib qo'ygan do'stlar. Aka kruzer o'zi qanaqa mashina? Hada bo'ylari, yumshoqmi? O'ta ham zo'r. Kobalt singarimi yo unchalik emasmi? Kobaltdan yumshoqmi? Kobaltdan ham do'stlar yumshoq deyapti. Ancha qiziqardi mancha shu mashinaga ham 1.6 motor. Ko'rinishlari, holatlari, konditsioner, panser ham yo'q, dorasi behijorat. Telefon qilasizlar. Ha. Ha. Pul qancha buni? 10500 kami bor. Variantgachi? 7000 puli bo'lsa, variantini qolganimiz bor, shu gaplashib o'ramiz. Bozorchi bozor, naqdga qilyapti bunaki? Variant ki soru yaptı, pul ozlar soru yaptı. Ne veririz? Bunu belki veremem ama köp bezde kılışmasın bir... Oladı yönler ki. Malumat, onu da ayet koyun ki, mesela Mart ayda kısın. Mart ayda? 2024 yılda. 2024 yıl, Mart ayda telefon kılıyorlar iltimi olsa keler. 2 yıldan yine telefon kılıyorlarken, bu dekiler mi? Yapıyor, doğru, doğru. Ne veririz ayet koyun? 93'li. Aha. 42, 32-52. Böyle ki, bazar izlersin. Dostlar, telefon kılıp, alakaya çıkıp, avtomaşına alıp getir uğraşlar, yok kalmışsın. Bas uğraşsın. Bunu ben alıp koyayım, hakem elegan diskeçeler bulan, görüyorlar bana. Ağırlık mı yaptım elegan diske? Yılın etçi bunu? Ne? 11? 11. yılgı las ettiğini, centra kılın gene ki. Kalaka hakek, kraskalar. Tozani jentra qilib o'rgansizlar. Qolgan joy top toza. Endi do'stlar oldi qilingan, o'zlar bilasizlar. Shuning uchun mana shu yerda bor atak, qolgani toza. Lasetkini jentra qilingan. 1.8 motor metan gazlari bor do'stlar, gidrolikalasi, akkumulyator holat ko'rinishlar. Motor rasvoti yo'qmi? Hada o'ylari qanaqa? Hada o'ylari yaxshi, motorda rasvotlari yo'q. Balonlarimiz do'stlar, ko'rib turganlardek, ko'rinishlari tonirovkari qilingan. Avtomashina bu tomondan o'kam deganlarga ko'rinishlari Stenya, bar, patolog, tonirovka, ichlarini ham mana ko'rinishlar. Xo'p, yurgani qancha buni, aka? 260 ming. Pulini necha pul deyapsiz? 8,5 ming, akalar kami bor. Variantga berasizmi? Yarimi. 4 ming ekanda endi, uyoqda ya. 4 ming puli bo'lsa, do'stlar, 4 ming, 5 ming bilan chiqaveradi. Bozor qancha qildi bozor? En arzon necha pul qilganini ayting bizga. 7000mi, 7,5 mingmi? 7700 telefon nomeringiz aka? 93-li. 630 35 35. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketinglar. Bosorasi like bosib bo'shingizdan chiqmasin. Sog' bo'ling aka. 2019 ga 23-yil kuzovni bosgansizlar. Yangi kuzovda? Shunda kraska toza bilan? Toza. Texpasport qanaqa? 19. Dokumentalni? Qarang, hozir texpasportga yozlam shunda 2019 -2023 kuzov bosilgan deb yozasizlar. Muammo emas, xudo xolasa texpasportlari ham yo'q do'stlar, telefon qilaverasizlar. Kuzovni necha pulga oldinglar, sir bo'lmasa? Yo'q, endi bizga. Sirmi? Tirishchini? Aslara mashg'ulot o'tganmisizlar? Benzin mi bu? Mana dostlar, motorları, ko'rinishi, dog'lasi. Yurgani qancha aka? 65 ming. 65 mingda oldinglarmi o'zingizlar? Probegini tekshirtiringlar mashina akalar. Balonlari mana Tembolik Cobalt qiyin masala, 65 mingligi. Salonlarimiz, patologlari, holatlari bemalol murojaat qilasizlar va tomondan ham ko'rinishlari. Holatlar. Buni puli qancha aka? 9 ming. 9 yarim ming akalar kam bor ekan. Variant barter. Variantga beraman. O'sha yarim puliga. Variantga
Dostlar, tur 5000 pul borga. Gaplashaveramiz. Nomeringiz hozirga ki. Xohlang dostlar, buni olinglar. Xohlanglar mana sizlarga Lacetti'ni jentra qilingan. O'sha nomerga murojaat qilasiz. Lekin mana shu Cobalt'ni akalar, agar kelishsizlar, albatta probegini tekshirtirib qo'yinglar. Chunki 2019-yilgi mashina bet ne mojit. Yana bilmadimmi? 65 ming yurishi. Akalarimiz ham olgan endi tirikchilikdagi mashina. Men o'z tekshirtirmagan uni. Yana bitta Cobalt'imiz bor. Bitta ko'ringlar do'stlar. 18 ga 19, kuzov 19, tex pasport 18 ekan. Palbom bu 18 deb yuritiladi. Ha do'stlar, eng trendga chiqqan stoplar bilan jigarlar ko'rishlar mumkin. Aka, kraska qanaqa? Kapotman krilovli petno bor. Uchida. Aka, shu petno bilan kraskaning nima farqi bor? Petno kraska ichiga o'tmaydi, aka, shpaklovka ular. Petno ustiga tushadi. Faqat ustiga? Bo'ldi, tushunarli. Ana do'stlar, ko'ringlar, yurgani qancha? Yurgani 200 ming xolos. Yurgani 300 ming do'stlar, halol ekan. Salonlarimizni ko'ringlar, holatlarimiz do'stlar. Rullarimiz, mana bunaqangi Porsche rullari demi, ichki salon, patolog stoykalarini ham ko'ryapsizlar. Motor hadovi yaxshimi aka? Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Kumho balon do'stlar, 15 razmerda. Koreyski kumho, yo'sicho. Metan gazlari mana do'stlar ko'rinishi. Nech pul deyapsiz buni aka? Abez, mabez ham yo'q bu. 10500 dollar kamini qilib beramiz 19. Qayerda qayerda dedingiz petnosini? Mana shu yerdan. Mana shu yerdan. Aha. Ha, olurlar. Anular yaxshi, ustitirlardan ko'rsatib olaveradi. Bozor qancha qilyapti buni? 94, 95. Variantgacha? Variant yo'q. Barter bor-a? Barter bank beradi. Parter Bank. Telefon nomeringiz aka? 95 075 30 38. Do'stlar, ikkinchi paysa 19, ikkita joyda petno bor. Telefon qo'yinglar, narxini eshitdinglar jigarlar. Ma'lum bor, qo'yin bor, gajdaniyalari bor. Gaplashamiz, kelishamiz. Mag bosib qo'yish esdan chiqmasin do'stlar, ana arzonlardan xudo xolasi ko'rsatishni davom etamiz. Do'stlarim, bitta ko'ringlar, mana sizlarga Zavodskoy 2013-yil Gentra'ni ko'rsatdim. To'g'risi bu yerda mashina ko'p ko'rsataman desam, lekin barini yili yangi, puli ham aniq. Shuning uchun vaqtlar davomida atta yili eskirog'ini, arzonrog'ini, mo'sh yili yangi o'zi ham arzonrog'ini ko'rsatishga harakat qilyapman. Shuning uchun bemol jigarlar bosaverasizlar. 2013-yil avtomashina ishlab chiqarilgan. Hurmatli vatandoshlar, sizlarga ko'rib turganlardek 600 dollar bilan chiqadigan Matiz'ni ko'rsataman akalar. Salafanlar kiydirib qo'yibdi, brat. Yili nechi buni aka? 2015. 15-yil ishlab chiqarilgan oppoq bu MX pozitsiyagami? Kraskasi qanaqa aka? Top toza. Top toza. Yurgani qancha aka buni? 117 ming yurgan. Balonlarimiz Atrezo balon do'stlar. Orqa tomonlarini ham ko'rsataman sizlarga. Holatlar. 65 talik temir metan gazlari bor. Bratishka sidinglarini ham bitta ko'rsatib qo'yin deyapti. Ko'rganingizdek do'stlar, bu Spark sidin ekan. Gap yo'q, holati. Yurgani qancha dedingiz akam? 117 ming yurgan. Petno, mirxtovka, mixtovka yo'q-a? Motorlarini ham ukam bitta ko'ringlar deganlarga, motorlarini ham sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana do'stlar, holati, metan gazlari bor, konditsioneri ham bor ekan buni. Bormi aka shunda? Konditsioneri mashin. Mana des, konditsioneri ham ishlaydi do'stlar, balonlarimiz ana sizlarga holatlari. Bemalol murojaat qilasiz. Kelishilgan holatda gaplashamiz. Aka, nech pul endi bu? Do'stlar, naqd pulga 6000 dollar kamini qilib beramiz. Bosh to'lov 10% sin deyapti. 600 dollar qism bratishka deyapti. Chiroyli qilib, kelishtirib mashina qilib beramiz. Qanaqa dokument kerak? 2 dona pasport ketadi. 2 dona? Bitta shartnoma, notariusga bu yerda, notarius orqali beramiz mashina. 2 dona pasport ketadi, bittasi kafil, bittasi shartnoma do'stlar. Bemol telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar, murojaat qilinglar. Telefon nomeringiz aka? 91li 477 17 70 477 17 70. Do'stlar, xuddi shu nomerga telefon qilsanglar, Damas ham bor, Spark ham bor, Nexia ham bor. Xudo xolasa Damasni hech bilan chiqarib beryapsiz aka? Damaslar 1.5 ming. 1.5 ming da Nexiachi. Nexialar 1400ga ham qilib beramiz. 1400ga ham qilib beraveramiz. U Nexus sizdanmasa? Yo'q, Nexus Spark bizdan. Xullas do'stlar, bozordan ham biror tomoshadan tanlasanglar, akalarimiz chotki qilib, chiroyli qilib, liboyni shuna qilib, boshini arzon narxda chotki qilib beradi akalar. Hozirgi nomerga murojaat qilinglar. Bosaverasiz. 2800 akalar, 2004 ekan. Kraskalari bor ekan, yonboshlari tekshirtirib olasizlar avtomashinani. Nexia bor, bitta ko'rib bahosini berasizlar jigarlar. Tak. Aka, oldi orqa sitrlar yechilmaganmi? Shpaklovkalari bormi yo'qmi? Shpaklovkani bo'lsa kerak, kraskasi bor, ozmi? Bo'lsa kerak.
Ana ular Nexus 2 ekan tablolar. Tarpetkalar. Agar Dons 1.5 metan gazlari bor, gidravliklari bor, patroniklari ko'rib turibsizlar holatlarini. Bemol chiroyli qilib kelishtirib beraman. Bu YouTube'dan chiqadi, aka. Yo'q. Ahmadjon. Sizga o'xshagan aka bor ekan, ha, menga o'xshaganlar ko'p aka, menga o'xshab havas qilib boshlaganlar ko'p. Ana do'stlar, ko'ringlar. Holati, ko'rinishlari. Benzinga yuradi aka bu. Adavolari yaxshi. Pulini qancha dedingiz? 3800. Hozir aka, mana avvalo gaplashamiz. 3800 kam bor. Variantga berasizmi? Ozmozga beraveramiz. Barter bankchi. Bo'laveradi. Barter bank bo'laveradi, telefon qilasizlar. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 3.5 ga bermoqdi aka. Nomeringiz? Endi berib yuboramiz, naqul bo'lsa. 99 bilan 466 98 78. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Do'stlar, bosaverasizlar.